Har bir odamga qo'shimcha daromad kerak, lekin eng muhimi uni qanday topishni bilish kerak. Bugungi kunda internet orqali pul ishlash zamonaviy imkoniyat va ertangi kunning muvaffaqiyatidir. Va aslida qaror qilish, men ham qila olaman deyish esa albatta sizga dunyo o'z eshigini ochadi. Onlayn marketing, axborot orqali daromad, ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lish – bularning hammasi real imkoniyatdir. Bugun birinchi qadamni tashlang, chunki birinchi qadamni tashlagan ertaga natijaga chiqadi. Shuning uchun ikkilanmang. Telefon sizning ish joyingiz, internet sizning imkoniyatingiz, niyatingiz esa sizning kuchingizdir. Hozir harakat qilsangiz, ertaga shukr qilib yashaysiz. Eng qizig'i, bu ishni qilish uchun sizga diplom shart emas. Hamma qila oladi. Faqat ishonch va sabr va harakat kerak. Mening profilimda telefon raqamim, Telegram личка mga yozing. Men shu ishni, shu loyiha haqida ma'lumotlarni batafsil o'rgataman.